Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz siz bilan 10-maruza, ya'ni mavzu bo'yicha kvadratur formulalarining aniqligini oshirish mavzusida dars o'tamiz. Ya'ni bugungi mavzuimiz bilasizlar 9-maruzani davomi, ya'ni 9-maruzamizda biz ko'rib chiqqan integrallarning taqribiy hisoblash usullari asosida birinchi misollar va teoremalar asosini ko'rib chiqqanmiz. Ya'ni bugungi darsimizga reja asosida 5 ta reja tayyorlab kelganman. Birinchisi Lagrang interpolyatsion ko'p xat formulasi, ikkinchisi xatlarning integralini hisoblash, uchinchisi umumlashgan natijalarni formulani butun oraliqda tatbiq qilish va soddalashtirish, to'rtinchisi Simpson formulasi, beshinchisi esa kvadratura formulalarining aniqligini oshirish. Marhamat, hurmatli talabalar, ya'ni integrallash oraliqni juft sonli bo'laklarga bo'lamiz. Ya'ni xi teng x0 plus ir. Ya'ni bu yerda nima deyapti? I ni tenglikni ko'rasizlar. 0 butun 0 1, ya'ni nn gacha deb olib olamiz va nnimizni ham 2m deb hisoblaymiz. Buni integralga qo'yib hisobladik. Mana natijasi ko'rinib turibdi ekranimizda. Endi buni xuddi shu narsani Lagrang interpolyatsion ko'p xat formulasidan foydalansak, bu parabola tenglamasi, ya'ni fx ko'rinib turilgan tenglik, taqribiy tenglik asosida quyidagi natijalarni keltirib chiqaryapti. Ya'ni f2k minus 2, ya'ni f2k minus 1, f2k ni o'zini hisoblayapti va integral shu oraliqdagi taalluqli qismini ko'rasizlar. Integral, ya'ni x2k minus 2 va x2k, ya'ni fx dx ning taqribiy qiymati teng bo'lsa, teng bo'lsa integral x2k minus 2 va x2k. Ya'ni lamlamiz 2 x dx ga teng bo'lyapti. Endi unga tarifdagi integrallar hammasi bir xil strukturaga ega bo'lganligi uchun umumiy formula qarab chiqamiz. Ya'ni bizani bu berilayotgan formulamiz endi mana 5-chi formulamiz bu bo'lyapti-di. Ya'ni lambda 2 ni tahlil qilib turib, sonlarni oraligini biz integral oraligini hisoblab o'tirib, quyidagi natijaga erishamiz. Ya'ni asoslar bularni qo'shib chiqqanimizdan keyin kerakliklarni, amallarimizni, ko'p xatlarni soddalashtirganimizdan keyin ekrandagi natija kelib chiqmoqda. Ya'ni f2k qovus ichida x minus 2 x 2k minus 2 va qovus ichida x minus x 2k minus 1. Endi ya'ni bu integralni asosiy mana qiymatini biza ko'rib turibdi. Ya'ni bu 6-chi formulamizda keltirib chiqaryapmiz. Bilasizlar, men ma'ruzani ham aniq shaklini hammasini tashaganman. U yerda endi bu yerda prezentatsiyani bo'lgan uchun formulalarni ko'rasizlar hammasini. Ya'ni bu yerda ham barcha shakllar integralni hisoblab chiqargan natijalarni ko'rasizlar. Ya'ni bu yerda mana 6-chi formuladan kelib chiqamiz. Formulaning xatlarini integralni hisoblashga tatbiq qilamiz. Endi formula orqali xatlarni integralni hisoblashga tatbiq qilganimizda shu oraliqdagi integrallar, ya'ni x2k minus 2, x2k integrali teng bo'lyapti bizani mana ko'p xatlarni hisoblab tashkil qilganimizdan keyin, ya'ni 4 h3 taqsim 6 teng bo'lyapti 2h3 taqsim 3 ga. Ya'ni bu yerda nima qilamiz? Biz ozod xatlarni, ko'p xatlarni soddalashtiribamiz. Ya'ni formula xatlarni integralni hisoblayapmiz. Tushunasizlar, talabalar, hurmatli talabalar. Ya'ni endi bu yerda shunday natijaga keldikki, bizani integrallarimiz уже aniq oraliqdagi qiymatlarga ega bo'ldi. Mana bu doskada keltirilgan, buni darslarda, amaliyot darslarida ham ko'rganmiz, soddalashtirish usullarini ko'rasizlar. Endi bu natijalarni va 5-chi formulani hisobga olgan holda, ya'ni biz 5-chi formula nima bo'lib qoldi? Bizga asosiy formula bo'lib qoldi. Shu asosdan mana integralimiz, ya'ni 2k minus 2 oraliqdan x 2k, ya'ni x minus x 2k minus 2
oralarımızı. Yani x minus 2k minus 1. Yani dx teng bo'ladi. Natijamizga quyidagi. Yani bularni hisoblab chiqib, yani 5h kub taqsim 6. H minus, endi ko'rasizlar, buni keltirib chiqaring. H kub taqsim 6 teng bo'ladi 2h kub taqsim 3 ga. Endi yana integrali, ya'ni biz maksimum va minimum chegaralarini yana hisoblab olgandik. Yana endi bu L 2 mizga nimaga teng bo'ladi bu yerda endi. Ya'ni integralimizda x 2k minus 2 dan, ya'ni o'sha chegarasi x 2k, ya'ni x da x teng bo'ladi. Ya'ni o'sha son qiymatlarini berib hisoblaganimizda biz bilasizlar, bizani fan asosida o'zi sonli usullar bizada, biza bu yerda sonlar bilan ishlashimiz kerak. Shuning uchun biz o'sha formulaga berilgan o'zimizni sonlarimizni qo'yib chiqdik va quyidagi natijaga erishdik. Ya'ni h taqsim 3 f 2k minus 2 plus 4 f 2k minus 1 plus f 2k bo'lib chiqdi. Endi quyidagi natija bu formulani butun oraliqqa tatbiq qilsak, mana ko'rasizlar, biz integralda o'zini oraliqlarini berib ketyapmiz. Endi soddalashtiriladigan Simpson formulasiga kelib qarasak, mana xuddi shu integrallarni yana hisoblayapmiz. Integral a dan b gacha bo'lgan f(x) dx teng bo'ladi. Ya'ni summa k dan m ga summasi teng bo'ladi. K teng 1 va m oraliqdagi integrallar asosida. A? Endi buni hammasini biz qo'shib chiqdik, kerilgan, berilgan oraliqdagi ya'ni nima qilamiz? Buni hozir biz soddalashtirish 7-formulamizga kelib chiqyapti, soddalashtirilgan variantdagi. Barcha berilgan oraliqlarni biz tahlil qilib yechib chiqyapmiz buni. Qaray natijani. Bu formula xatoligi tartibda bo'lar ekan. Ko'rilgan 3 ta formula hisoblash hajmi bo'yicha deyarli bir xil. Deyarli bir xil. Keltirgan formulani tatbiqi va aniqligini namoyish qilish uchun quyidagi misolda tatbiq etamiz. Ya'ni endi biz buni misollarni amaliyot darsida ham ko'ramiz. Ya'ni integral 1 dan 1.6 gacha bo'lgan oraliqda f(x) funksiyamiz qanday mana oraliqlar qiymatiga ega bo'ladi. Ya'ni dx teng bo'ladi integral 1 dan 1.6 gacha bo'lgan oraliq. Ya'ni dx taqsim x kvadrat teng minus 1 taqsim x va taqsim 1.6 taqsim 1 teng bo'ladi 1.6 taqsim 1 plus 1, ya'ni natijamiz bilasizlar, kompyuterda ham buni yechishimiz mumkin, 0.375 ga teng bo'ladi. Va integrallarni qadam bilan uchchala usulda hisoblab ko'ramiz. Qiymatlar jadvali, ya'ni berilgan formulamizdagi barcha haliga hisoblagan 5-chi formuladan kelib chiqqan joyimizda biz keyingi o'rniga sonlarni qo'yib hisoblab ketdik. Ya'ni xi, fi, xi, a bu ikkalovini kompyuterda natija olganimizda biz quyidagi natijaviy qiymatlarga ega bo'ldik. Ya'ni trapetsiya formulasini tatbiq qilsak va Simpson formulasiga ko'ra hisoblasak, quyidagi qiymatlar chiqyapti. S2 teng bo'ladi 0.3762557. S3 teng bo'ladi 0.3750115 natijaga teng bo'ladi. Hurmatli talabalar, bu qiymatlarni aniq qiymat bilan taqqoslagan xatolik mos ravishda, ya'ni R1, R2, R3, ya'ni o'zin bilasizlar, ya'ni xatoliklar nazariyasida biz nimada programmadagi chiqqan xatoni ko'ramiz. Xatoimiz 0.0.0.171. R1 qiymati, R2 qiymati 0.0013 bo'ladi. R3 qiymati 0.1011 bo'ladi. Ya'ni bu unaqa nima minus xatolik bo'ladi bular. Bular unaqa katta xatolik hisoblanmaydi. Ya'ni prognoz ошибки deymiz buni. Endi oddiy formulalar asosida, oddiy dastur asosida kompyuterlarda bularni 7-chi formulaga solib hisoblashimiz mumkin. Adabiyotlarda keltirilgan usullardan farqli Newton,
Гаусс формулалар ҳам бор. Бу формулалар назарий тадқиқотлар учун керак бўлиши мумкин. Амалиётда эса Симпсон формуласи етарли. Квадратур формуларининг қулайлиги, уларнинг универсаллиги, яъни интеграл устидаги функция кўринишига боғлиқ эмас. Короли интегралларни ҳисоблашга мўлжалланган кубатур формуланы ҳам келтириб чиқаради. Это Барилла, учен рахмат.